Assalomu alaykum, oqibatli insonlar. Charchamayapsizlarmi? Bugun sizlarga surprizli video bo'ladi. Chunki internetda shov-shovga aylangan Sanobar opa oyog'iga interpretis qo'yilganda, o'sha suyak yemirishi xastaligi bilan hozirda o'sha xastalikka uchragan o'sha Sanobar opa oldiga biz kelib, o'sha hozir klinikada davolanyapti. Biz xursand qilmoqchimiz. Albatta bunday videoga e'tiborsiz qoldirmaysizlar degan umiddamiz. Videoni boshidan bir dona like bosib qo'yamiz va kommentariyaga izoh qoldiramiz. Hozir Sanobar opaga Shirin opam, Dilshod akam, jamoamiz bilan birgalikda surpriz qilmoqchimiz. Shirin opa, Sanobar opani borib ko'rib, ushbiga yaxshi duolarimiz bildirib kelmoqchimiz. İltimos, yaxshi insonlar, sizlar ham duo qilib qo'yinglar haqlariga. Operatsiya kirishlardan oldin yaxshi hammamiz, butun dunyo ko'pchilikning duosi o'tadi, yaxshi insonlar. Qarang, hozir biz shuyerda qolasizlar sizlar. Men boraman, keyin surpriz qilaman. Ko'zini yumib turaman, xo'pmi? Men orqamdan boraveraman. Shu yerdalarmi? Ha, bu tomonda, narigi tomonda. Xo'p, asta-asta borib turaylik bo'lmasa. Videodan uzoqlashmaymiz. Hozir surpriz qilamiz Sanobar opam uchun. Sanobar opamga telefon qilib qo'ydim. Opa, tashqariga turib turing. Tashqariga o'tirib turing iltimos. Sizga surprizimiz bor dedim. Hozir bilmaydi, kutmagan holda hozir surpriz qilamiz. Kayfiyati ozgina yo'q ekan. Xudo xolasa qo'llab-quvvatlab tursanglar, chiroyli video qilamiz, chiroyli videolarni kuzatishda davom eting azizlar. Tezroq boraylikda. Qorong'i emas-a? Qorong'i emasmi? Normallar. Nasib yo'q, ular kelyapti. Oldindan olinglar. Yo'q, ular kelyapti. Nasib bo'lsa bugun juda ham bir ta'sirli video chiqadi degan umiddaman. Xudo xolasa yaxshilik qilishda charchamanglar deb qolamiz. Nasib bo'lsa Bu yaxshilik insondan yaxshilik qoladi faqat do'stlar. Faqat yaxshilik qoladi, yaxshi nom qoladi. Motivatsiyasini Sanobar opam ozgina kayfiyatlari yo'q ekan, xursandchiligini oshirish maqsadida o'sha Shirinani videolarini ko'ribdi. Juda ham bir ixlos qilibdi, o'sha Shirinani ko'raman deb ixlos qilgan ekan. Men hozir shu surpriz qilmoqchiman. Albatta videodan uzoqlashmay tomosha qilasizlar. Hozir oz qoldi, ancha yerda bo'lsa kerak Sanobar opa meningcha. Monitorni oldiraman deganida. Sharo o'tib hayla. Shuni deyman. Qani ekan? Nega degani? Ha? Ha, Sanobar opa sharda. Mana Sanobar opa kutib oldik. Ayadan. Bakka. Sanobar opa, assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Salom. Zo'rmisiz? Yaxshi o'tiribsizmi? Xursandmisizmi? Video ketyapti, video jarayonlari. Sizni ko'rishyapti hozir butun O'zbekiston, musofirlar. Tanigan bo'lsangiz kerak. Ekran yaxshimi? Tanigan bo'lsangiz ko'ra, internetda o'sha yulduziga aylangan, internetda o'sha odamlarning e'tiborini tortgan Sanobar opa oldiga keldik biz hozir. Sizga nasib bo'lsa surpriz qilmoqchimiz. Kalyaskadan. Ko'z yumib turasiz. Ko'z yumib turay. Sanobar opa ko'zini yumib turamiz. Sizlarga sizga bir chiroyli insonlarni. Ha? Mayli, mazza kirgizmasa ham mayli. Sizga bir chiroyli insonni ko'rsatmoqchiman. Ixlos qildingiz-ku? Kim deb o'ylaysiz? Shirinami? Surpriz mana sizga. Ko'ring. Assalomu alaykum. Tanishib ko'rsak, yaxshi bo'ladi. Oldin tanishmagan do'stlar internetda yig'lamang. Bir-birini ko'ring. Internetda bir-biriga mehr qo'yasizlar. Yaxshimisiz? Davrodan yaqinroq oling. Yig'laysiz. Hammasi yaxshi bo'lib ketadi. Mana sizga keldik. Oilangizni ko'rgan. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Zo'rmisiz? Yaxshisiz? Zo'rmisiz? Sanobar opani qizlari sizdan umr uzoq bo'lsin. Jasmina ana. Sizlarning to'yini ko'ring. Nevaralaringizni o'ynatib, huzurini ko'ring. Mana nevaralarimni olib keldim. Hasharchilar bilan. Assalomu. Meni ham qizim oti Jasmina deb. Hali yaxshi bo'lib ketasiz bo'lmasa, umuman hech narsani o'ylamang. Hammasi oldinga. To'ylar qilamiz. Hali nevaralaringizni o'ynatasiz, ularni katta qilishingiz kerak. Beshiklarni tebratishingiz kerak. Hammasi. Xudodan so'raymiz mana. Butun yurtimizdagi yaxshi insonlar sizga qizga duo qilishyapti. Hammasi yaxshi bo'ladi, opajon. Hammasi.
Umri uzoq bo'lsin. Jasmina, mana bu kichkintoyimiz, Imona. Imona qiz, ko'z tegmasin. Bir kumasa. Asal qizga ko'z tegmasin. Imona qiz, soy ve. Jannat. Hadi kelat, davlat bilan. Nimasiga? G'amini yig'ishibdi shularga. Rahmat sizga ham. Keldik. Necha kundan bugun ustalarimiz kelishmadi. Yig'lamang. Ustalarimiz kelishmadi. Ko'raman-da. Tug'ishgandan ziyoda ko'raman-da sizdan. Endi kelib turamiz. Tezroq uyimiz bitsa edi. Qo'llikka qo'yib kelyapmiz. Rahmat. Yana kelaman. Sizlarga rahmat. Sizga ham rahmat opajon. Qo'llaringiz muzlab qoldi. Sovqatdim. Bizani kutib ketay dedi. Sizga surprizimiz maqsadida. Yig'ladim. Xursand bo'ling. Xursandlik ko'z yoshlari. Sizlarni ko'rib xursand bo'ldim-da. Shahvozga rahmat. Qarang, sizday singildi dedi. Singlim yo'q deb xafa bo'laydi. Xafa bo'lmang. Endi singlingiz bor, opalaringiz bor mana chetdagilar. Hammamiz Allohimiz ko'rsatdi. Mana kiyovimiz bor. Mana shu shakar nevaralarimiz bor. Ikkalasi bir-birlariga bunday mossizlar. Rahmat opajon. Rahmat. Sevinib yashaysiz. Umringiz uzoq bo'lsin. Allohim. Imona qiz. Bu Allohimning sinovi. Sabrli bo'lsang, hammasi yaxshi bo'ladi. Xudo xohlasa, yaxshi kunlarimiz ham keladi. Xudo yaxshi ko'rgan, suygan bandasiga dard berarkan, qiyinchilik berarkan. Qani shu bandam qiyinchiliklarni yenga oladimi, noshukurlik qilmaydimi deb. Hammasi yaxshi. Juda shirin. Shirin qiyinchilikda juda og'rig'i yo'q. Hamma qiziqib qarayotgan qiyinchilikda qiziqib ketaman. Hatto o'zim ham ko'rib menga shunday qiyinchilik sinov bersang bo'lmaydi ku. Jonimni og'ritmaydi. Bollarim borligiga eslab oldilaringiz. O'ylamang, hammasi yaxshi bo'lib ketadi. Bu kunlar ham o'tib ketadi, opajon. Hammasi yaxshi bo'lib ketadi. Yig'lamang faqat. Allohga ming yaxshi kunlarni. Dard berganiga ham shukr. Qo'p qo'yganda nima qilay? Meni yashattirganiga ming bor shukr qilaman. Allohga nolishga haqqimiz yo'q. Hammamiz ham bu dunyoga, turk tili dunyoga mehmonmiz. Shu engan bandalamiz. Hammasi yaxshi bo'ladi, opajon. O'ylamang hech narsani. Siz aslida kayfiyatingizni ko'tarasiz. Siz turasiz. Endi hech qachon o'ylamayman. Mening singlim bor. Ikkita nevaracham, kuyovim bor. Xudo xohlasa mana qizingizni ham yaxshilik uzatamiz. To'ylariga o'zim kelib, yugur xizmatlarni qilaman. Inshaalloh. Nasib bo'lsa, nevaralaringizni o'ylatib, hali yaxshi kunlar keladi. Albatta boraman. Albatta to'ydan. Xudo xohlasa. O'z oyoqlaringiz bilan darvozadan xush kelibsizlar deb bizni kutib olasiz. Nasib bo'lsa, shahboz boradiz sizga. Albatta borasiz. Uylarimiz ham chiroyli bo'lyapti mana. Xudo xohlasa uy to'ylari qilamiz. Mana yaxshi insonlar yurtimizda hali ham mehr oqibat yo'qolmagan ekan. Bor. Juda ham insonlarimiz mana o'zimiz ham yurtlarimiz Yevropadan, Nyu-York, Amerikalardan turib, o'sha yerdan turib bizga narsa jo'natishdi opajon. Mana shu bolalarim uchun Xudo o'zi Allohim rozi bo'lsin. Bu dunyoda ajr savoblarini bersin. Sizga ham yordam qilayotganlardan, menga yordam qilayotganlardan. Allohim umrlari uzoq bo'lsin. Hammalarni tanijonlari sog' bo'lsin. Ajr savobini Allohim beryapti. Shunday bo'lsin, opajon. Sezmagan. Allohim ikki marta, ikki barobar qilib beryapti-da. Shu yaxshi insonlar bizani siylashibdi. Shu kimtik, nimasam, o'ksigan ko'nglimizni ko'tarishibdi. Men shu yaxshi insonlarga mingdan-ming rahmat aytib qolaman. Mana bizani siylashibdi, Allohim ularni siylasin. Ilohim siylayapti. Shunday bo'lsin, opajon. Siz o'ylamang, hammasi yaxshi bo'lib ketadi. Hammasi yaxshi bo'ladi. Hammasi yaxshilikka, yaxshilikka bo'lmasa siz qayda edingiz, men qayda. Men o'z qo'llarim bilan sizga bugun ovqat qilmoqchi edim, lekin Shahboz aka opamiz parhez daladilar. Yaxshi-yaxshi ovqatlaning. Sizga hozir kuch kerak.
yüreğiz bakvat buluş gireyim. Kafiyat çöktürme, alo kafiyat da bulayım. Yakış narsala hakkı uyuyayım. Hamas yakış bulayım. Bitti uyuyayım. Sokatmadınız mı? Yok, bitti uyuyayım. Kafta uyuyayım bu arada o halde. Uyuyamaydıysa ama mecburum ben. Atır yatsa muvaffakiyetli çıkamayken. Digen uyuyayım. Anne! Hazır, neç yaştasın sana baraba? 4. Hali yoshsiz. Kitala yoshsiz. Yo'q, yoki yashab 10 gulizdan hali bir guliz ochilmagan. Yoki yashab yoshim yashab bo'lib qo'ydimmi-ka desam yana yo'q deyman hali bironta bolalarimda. Hali qiladigan ishlaringiz hali ko'p. Hali bolalaringizga bosh bo'lishingiz kerak. Farzandlaringizni katta, nevaralaringizni katta qilishingiz kerak. To'y tomoshalar qilishingiz kerak el yurtimizga. Hech narsa o'ylamang. Xudo xolisi ayoqlaringiz ham hammasi yaxshi bo'lib ketadi. Yaxshi insonlar ko'p, Allohim sizni. Hammamizni ko'rib turibdi. Shu yaxshi insonlarga so'rasak, Allohim berarga. Men chin dildan so'raganman-da. Chin dildan so'raganman. Shu balalarimga men shu kunda ertalab turardim-da, har ertalab beshga turib qarardim, hamma joy bir xil, hech o'zgarish yo'q. Ey Xudo, sovuq kelyapti, qish kelyapti. Etta qishga men qanday olib chiqaman bu gudaylarimni, suyoqotmagan chaqaloqimni qanday olib chiqaman? Chiyoncha qolgandan keyin juda ham men ichim yog'lug'la tushdi. Shu bir parcha gudaymni, shirin jonini qiynaman yo Allohim dedim. Qancha dard bo'lsa, qancha nima bo'lsa, mana menga ber dedim. Lekin shu shirin jonini shuni qiynaman dedim. Mana majburligimdan mana opajon chiqdim. Xalqimiz qarab turmadi, yordam qilayotishibdi. Hozirgacha qo'llab-quvvatlayotishibdi. Men mingdan-ming rahmat aytaman hammaga. Yo'q, yarim O'zbekiston ko'radi, butun O'zbekiston ko'radi, uyalaman. G'iybatkash odamlardan nima qilmay? Men ham Allohdan so'radim. Ayb yo'q bu narsa. Allohim. Meni ham kattalarga u yoqqa, bu yoqqa qarta to'q odamlar oldiga borganmanda keyin Minnem yaxshi insoning bordir. Shu namoz o'qiganlarimcha ham namozlarimda ham Xudo o'zing yaxshi insonlarga yo'l qidirgan. Shu eshigimni kimdir taqillatib kelsin meni ham deydim. Birinchi eshigimni taqillatib kelgan inson mana shu bo'ladi. Najot farish akamiz hammalar umrlar uzoq bo'lsin. Yaxshi joy, hammalar bo'ydoqda. Yaxshi-yaxshi qizlar uchrasin, Allohim. Mana shunday shirin-shirin farzandlar bersin, Allohim. Martabalar bundan ham ulug' bo'lsin, martabalari. To'ylarda xizmat qilaylik, Allohim. Shunday bo'lsin. Shunday. Hammasi Allohdan, opajon. Bular bir sababi so'radik-ku. Biz so'radik, najot farishtalarini Allohimda o'zi yo'llab qo'yayekanda. Yo'llab qo'yayekanda, dard berib sinayekanda, shu sinovga bardosh bersangiz, yaxshi insonlarni ham yo'llab qo'yayekanda. Qancha-qancha yaxshi insonlarni ko'rdik mana shular orqasidan-da. Rossiya qayerda? Rossiyada bitta singlim bor. Hali yuzini ko'rmadim. Inshaalloh yuzini ko'rish orzusidaman. Ko'rish gaplashadigan telefoningiz bormi? Bor, lekin yuragim to'lada birov bilan gaplasholmayman. Gaplashing, yuragingizdagi bor g'uborlarni chiqaring. Shunday bir ochiq joyga chiqib, xohlang baqirib, o'sha ichingizdagi g'uborlarni chiqarib yuboring. Shavizga haqiqatan aytaman, shunday joyga, shunday o'g'ir qilib. Men o'kirib yig'laganman, o'kirib yig'laganman, Xudodan so'raganman. Toshkentdan kelguncha hech kim joy yo'q degan dedim, shunday tushiringizlar meni demishdi. O'zim sizdagi g'uborlar, o'sha qo'rquvlar chiqib ketadi. Keyin yig'layman desam, bolalarim kelib qoladi, shular ko'z yoshimni ko'rmasin deyman. Ezilmasin deyman. Allohga yo'q, lekin ko'z yoshlarim yashira olmadim. Shulardan ham yashira olmadim. Baribir ko'rib qo'ydi. Allohimga yetib boribdi-da bizani. Nolalarimiz yetdi. Mana uylarim bitdi. Inshaalloh sizni mana oyoqlaringiz operatsiya bo'ladi, Xudo xohlasa. Inshaalloh. Katta ko'chaga shunday chiqarib qo'ydi Allohim endi. Oq yo'lini bersin. Mana yaxshi insonlarimiz bir burdan ham berib to'ydirishyapti. Xudoga shukr. Mani ro'zg'orim opajon hozir to'la to'kis. Allohga behisob shukr. Produktdan ham, kiyim kechakdan ham hammasi ham mingdan ming shukr. Allohim hamma mani siylaganlarni Allohim o'zi siylasin. Mani qo'lim har doim duoga. Ro'zg'orimdan men ham hech qachon nolimayman. Hech qachon aytganingizdek bir turam non yeb, kisada kun o'tkazaman. Lekin bolalarimga o'z oyoqlarim bilan ovqat qilib
nasib olmaganim uchun dunyoga qo'ya bo'laman. Necha yil bo'ldi? Yig'lama. Yig'lama. Chiroyli gaplashaylik. Umuman yig'lama. Bolalarim shunday bitta-bitta kutib olaydimda maktabdan. Niyat qilaydim o'qishlarga. Shunday bitta-bitta kuzatib qo'yishlar dedim. Hozir katta o'g'lim chiqib ketaveradi. Kuzatolmaymanda. Kim tasavvur qiling, mendagi dardni tasavvur qiling-da. Ozib qilaydimda shunday. Hammasi oldinga. Chiqarib. Moshinga mindirib qo'yishlar shunday orzu qilganmanda. Xudo xohlasa uylanganlar, uylanmaganlar. Shurmaymizlar, iltimos. Hammasi yaxshi bo'ladi, opajon. Yig'lama. 8 yosh. Kayfiyatingizni, ko'nglingizni cho'ktirmang. Kelinizda o'qiydi, hozir telefon qildi. Hali uylantirasiz. Kelinizni qo'lidan choyla ichasiz. Nevaralaringizni erkalab suyasiz. Mashalloh. Hammasi yaxshi bo'ladi. Shukrlarga yetkazsin Allohim. Yig'lama, opajon. Xafa bo'lmang. Hammasi yaxshi bo'lib ketadi. Biz sizni charchatib qo'ymayman, yig'lash Allohimga shak keltirishini bilaman, lekin ko'z yoshlarim to'xtata olmayman. Mana shu sizdek farishtalar oldida dardim to'kkim keladi. Siz mandan ham a'lo farishtasiz. Mandan yoshoq nazar tushgan. Sizga Allohim nazar tushgan. Bilaman Allohim nazarimizga. Mana yarim o'zbek chetda qoldirmadi, yerga qo'ymadi. Nazar tushgan bo'ri mehribon odamlarimiz ko'p, lekin baribir ham azoblarim ko'pdi. Kechasi og'riqlarga chidab bo'lmaydi, lekin nima degim kelmaydi. Bolalarim ishlar jon og'rimasin deb, lekin 2 yil 2.5 yil bilaman. Ona bo'lib onamni qadriga yetdim. Ona bo'lib mana shu budaylarim uchun hamma narsa qildim. Hamma narsa. O'zbek maddam shu bolasi uchun yashaykan. Lekin men mana bolalarim uchun jonim berishdi. Otam uchun nima qildim bilasizmi? Hech narsa. Otam bor, 100ga kirgan. 90 yoshli onam bor, lekin oyog'iga toshman, faqat hech narsa qilolmayman. Bugun bitta akam keldi. Otam mazasi qochib qoldi. Keyin nima deymiş? Ona bir qachon oyoqqa turdi desalaring, shu ham yurdi desalaring, shikin o'laman men. Ungacha shunday oyoq tirab turaman deymiz. 100ga kirgan, 100dan oshyaptida. Ko'ryapsizmi qanchalik azobligini? Birovni oyog'iga tosh bo'lib osilib turish. Hammasi yaxshi bo'lib ketadi. Allohimga shukr. Hammasi yaxshi. Bular xafa bo'lmang, iltimos. Bütün dünya hazır. Bütün kupçilik de duası utadı yapacak. Kupçilik de ki utadı. Akıbatlı insanlar kup. Mikri daryo. Kalbi pok insanlarımız. Cüdeyem kup. Yakşı insanlarımız. Pulları yana da kup etsin. Bizdeki birgeller için kisteler her doyum boyu. Yana da boy insan bulu martabalar. Bundan anı olup olsun. Bizge bir marta bir etken bize olagen. Allah'ım min versin. Şimdi bu sabır. Bize sizi çarçatıp koymadığımı? Yok. Yakşı mısın? Sizde insanlarını kıvırsam çarçayım. Ancak kumlis kudarıldı mı? Evet. Şimdi kırsam buldum o zaman. Her bağırım gibi olsun da yüreğimiz gittiği kendi. Şimdi hep kırıp gitti yüreğler. Birinci madde gaplaşkenimizde borganda sizi kıçaklar. Mahkem kıçaklayım ben de kendim. Yine kıçaklayayım mı? O'zi sizlar ham shunday jannatda qidikinglar. O'zi qarang-da. Qani jannat ayol. 5 yil ma 6 yil yotgan bo'lsa, mehr nimada bo'lay ekan bilasizmi? Mehr ko'zda bo'lay ekanda, mana shunday yurakda bo'lay ekan. Quchoqlasangiz, men bolalarim hatto kirmaydi-da. Yaqinlashganda quchoqlanmaydi, quchoqlanmaydi-da. Yotgan paytim kelar boshqa qilar. Mana shunday quchoqlasa, mehrga to'yadi inson. Shunday jannat qidikilar sizlar, shunday qalblari sipoy, o'zingiz ham farishtadek ayol ekansiz. Shu ovozga rahmat aytaman. Hamma videolaringizni telefondan ko'rib chiqdim boshida. Men ham o'zim so'radim. Sana boropa yaxshilami dedim, videolaringizda ko'rdim Shahboz aka dedim. Ha, yaxshilar. Men oborayim biron kun dedim. Birinchi gaplashtirdilar. Mana olib keldilar. Mingdan ming rahmat sizga. Shahbozga rahmat. Mana sizni ko'rishtirdilar, yaxshi kunlarda ko'rishdik.
keldik farzandlar. Singlim yo'qdi, noliydim, dedimmi? Endi nolishga haqqim ham yo'qda. Qancha singillar mashallah, qaslan qancha singillar. O'zim ham bolalarim. Qancha yaxshi do'konlar, opa singillar, aka-ukalar o'rtirdi. Inshaalloh. Yaxshi Alloh nasib qilsa, ularni ham didorga to'ysam, xuddi ancha sizni quchoqlagandek quchoqlayman-da. Bir kim bir kun yurib ketgan kunim, agar iyat bo'lsa ham shahbozni ham quchoqlayman. Yurib ketgan. O'g'lingiz degan bilan quchoqlay. Aytganman, sevgan qizingiz xafa bo'lib qolsa ham otangiz bo'lami, oldingizdan onangiz bo'lami, sizni bir quchoqlayman deganman-da. Chunki aytyapman-da, uyat yo'q. Duo berasizmi? Hammamizga. Yurtdoshlarimizga, duo bering. Ichimizda eng kattasi sizni duolaringiz o'tadi opajon. Iloho amin. Meni yo'qlab kelsizlar. Ilohim sizlarni xudosilasin. Shahbozni ham ishlariga har doim baraka berib, yo'llarini ochib qilsin. Uylaringiz yaxshi, eson-omon bitkazib kirib olingizlar. Yaxshi to'ylar qilingizlar shu uylarda. O'g'illar ko'ring. To'ylar qiling, baxtli, to'kis hayot ko'ring. Ko'ngil xotirjamligida yashang. Bundan buyon hech qachon dard ko'rmang. Yurtdoshlarimizga ham, mashu musofirda yurgan vatandoshlarimga, hammasiga Allohim topganlarga baraka bersin. Nimaki niyatlari bo'lsa, niyatlariga Allohim o'zi yetkazsin. Bizga berganlarning ajr savobini Allohim o'zi bersin. Umringiz uzoq bo'lsin. Davom ettirsam maylimi? Tanijoningiz sog' bo'lsin. Yaxshi kunlarda, to'y tomoshalarda yilib yugurib xizmatingizni qilaylik. Nevaralar suyib o'ynadi. Hali to'ylar qilasiz. Hammani chaqiramiz. Amin. Xudo xohlasa, yaxshi insonlar, yaxshi kunlarda ko'rishasiz. Xudo xohlasa, operatsiyalardan yuzi yorug' yuz bilan men yuryapman deb telefon qilasiz. Hali hammasi yaxshi bo'ladi, opajon. Umringiz uzoq bo'lsin. Hasan bobaga ham, butun dunyomiz sizga duo qiladi, opajon. Shunday bo'lsin. Otganlariga baraka berib, nimaki niyatlari bo'lsa, u ham niyatlariga yetsin ilohim. Hasan akamiz, Shahboz aka, Jahongir aka, G'anishir aka, bular ham yaxshi-yaxshi joylardan ato qilsin qizlarni. Umrlari uzoq bo'lsin, shirin-shirin ko'zmunchoqdek farzandlar bersin, shularga Alloh bersin ilohim. Mana bizga o'xshagan kambag'al, qo'li yetmaydigan, qichqiri yetmaydigan, kamsitilgan bir mana nochoridek bir-birdan menga zor edi. Mana Xudoga shukr, hozir hamma narsam yetarli, Allohga behisob shukr. Balalarim ko'zida kuldi, xo'jayinim xursand, hammamiz xursandmiz opajon. Allohdan yaxshi insonlarning haqqiga har kun duo qilamiz. Umrlar duoda. Biz duo qilamiz, duodan boshqa endi Allohim o'zi beradi. Hammaga Allohim bizga qilganlarga qizim yaxshi insonlarga xato qilsa. Sovqatdiz, havo salqin tushdi. Charchab qolmang, damingizni oling. To'yib-to'yib uxlang. Eng asosiysi to'yib-to'yib uxlang. Bansaga kelsa, odam qancha ko'p uxlasa, miyalari, organizmlari dam oladi. Ha, bilaman. Lekin bansaga kelsa, uyqum qochadi. Nimaga deysiz? Men doktor bo'lish niyatim bor edi, qizli vaqtim, lekin oilaviy sharoitim to'g'ri kelmagan uchun. Lekin hamma shahodatnomamni 5 bilan bitirganman, lekin kira olmaganman. Shunday bo'lsa ham repetitorlarga qatnab, nima qilib shu doktor akalarimni ham duo qilaman. Siz operatsiyaga kirgan vaqti, mana shu doktor akalarim sizga yaxshi qarashsin. Operatsiyalaringizni sixti dildan, yurakdan qilishsin ilohim. Mana shu amin. Sog'ayib keting ilohim. Ko'rmagandek bo'lib keting. Yorug' yuz bilan operatsiyadan yurib chiqing. O'z oyoqlaringiz bilan. Hech narsa o'ylamang. Ayni yaxshi narsalarni o'ylang. Allohim o'sha narsalarni beradi sizga. Qancha ko'p so'rasangiz bo'lsa, Allohim beradi. Mayli, opajonim, biz boramiz uyga. Zanqala tezga kirib, uxlab, to'yib-to'yib dam oling. Rahmat. Uyga borganda telefon qilaman. Bachalarim sovqotib qoldi. Bolalarim sovqotgan yo'q. Qalin kiyintirib chiqaman. Sizni qo'llaringiz yaxlab qoldi. Yo'q. Men har doim yaxta yuguraman. Qon ichgan. Qon kam odam. Kamdan qonim kam ichinda olyapti-ku. Mayizlarni, asallarni qorishma qilib bersinlar singlimiz qalla. Qorishma. Bir qoshiqcha ertalab bir qoshiqcha ye.
yiringlar hammasini ezib-ezib, qorishma qilib bersinlar asal bilan. Ko'tarlar, gilak ularingiz qolmasin. Hammasi yaxshi bo'ladi, opajon, o'ylama hech narsa. Do'stlar, o'rtoqlar, mana shunday oqibatli insonlar, mana shunday kadrlarni ko'rdinglar. Albatta, e'tiborsiz qoldirmaysiz degan umiddamiz. Bunday lavhalarni hali kuzatishda, hali qo'yib borsa davom etamiz. Albatta, kanalimizga uzoqlashmang. Albatta, obuna bo'lmaganlar obuna bo'lib qo'yinglar kanalimizga. Kommentariyga o'z ustingizni qoldiringlar. Sanobar opa, xudo xohlasa, mana shu lichinalardan so'ng, ikkinchi etap lichinalardan so'ng o'sha operatsiyaga tayyorlayapmiz. 4-5 kun qoldi, xudo xohlasa. Duo qilib turinglar azizlar, faqat sizlarning duoinglar bilan bo'lyapti hamma narsa. Rahmat barchadan, o'sha ehson qilayotgan barchadan Alloh taolo rozi bo'lsin. Videolarni kuzatishda davom etamiz. Yaxshilik qilinglar azizlar, faqat sizlardan yaxshilik qoladi, yaxshi nom qoladi. Salomat bo'linglar. Qanday baxtli oila. Qanday chiroyli juftlik mana qaraylar. Chiroyli juftlik. Hamma narsa yaxshi ko'raman. Chiroyli juftlik mana qaraylar.